Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Muzqaymoq apparati, ya'ni freezer apparat narxlarini so'raganlar uchun hozir mana ikkita apparat yana keldi, yangi apparatlarimiz. Qimmatlari qolgan, Frigamat zavodidan chiqqan 220 ga ishlaydigan marojna apparatlar ikki xildan qolgan. Bittasi mana bu. Ko'rib turganingiz, og'irligi 150 kg. 1 soatiga 30 litr va undan ko'proq marojna tayyorlab beradi. Frigamat zavoddan chiqqan 220 ga ishlaydigan marojna apparat, 2 ta qozonlik, 3 ta quyg'ichlik bo'ladi. Narxi 2000 dollar. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul, oborib, ustanovka qilib beriladi va retseptlari o'rgatiladi. Marojna quyishlari o'rgatilib beriladi. O'zbekiston ichiga dastavkasi bepul. Bu narxi 2000 dollar. Keyin bundan ham kuchlisi bor. Endi 220 ga ishlaydigan apparatlar ichida eng kuchlisi va eng qimmati. Bu 3 faza bilan 3 faza ishlaydigan apparat bilan bemalol bellashadi. Uncha-munchasidan o'tib ham ketadi kerak bo'lsa. Buni og'irligi 192 kg. Bu ham 2 ta qozonlik, 3 ta quyg'ichlik bo'ladi. Bu 1 soatga 48 litr, ya'ni 48 kilo marojna tayyorlab beradi. Uch fazalari ham 40 litr tayyorlab beriladi, yoziladi. Bu 48, ya'ni bu anchagina mashinali apparat. Ancha-muncha katta savdolarga ham javob beradigan. Buni narxi 2600 dollar. Bu ham xuddi shunday O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul, oborib ustanovkalari qilinib, retseptlarga o'rgatiladi. Tayyorlab hammasi o'rgatib beriladi ichida. 2600 dollar va 2000 dollarga apparatlarimiz bor hozir. Ayni vaqtda 1600, 1700, 1800lik apparatlar hammasi tugadi. Bu yilda hisobiga endi tugadi. Endi inshaalloh keyingi yil bahorda yana yangi partiyalar keladi. Bu yil hisobidan arzon apparatlar qolmadi. 2000 dollar va 2600 dollarlik apparatlarimiz bor. Ekranda telefon raqami yozilgan, bemalol kimga kerak bo'lsa zakaz qilishingiz mumkin.